بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته پیغمبر الله علیه الصلاه و السلام قصه‌لارنی o'rganarkanmiz. Siz bilan biz mana o'tgan suhbatimizda Davud va Sulaymon alayhissalomlarning qissasini so'zlashgan bo'ldik. Va bundan olinadigan xulosalar shu bo'ladiki, insonga Alloh taolo har qancha davlat bermasin, har qancha mulk bermasin, har qancha umr berilmasin, baribir Alloh taoloning bir aziz bandasi ekanligi, bir kun bu narsasidan ayrilishligi va bir kun albatta Alloh taolo u kishini jonini olishligini ko'rgan bo'ldik. Mana Sulaymon alayhissalom qissasini qisqa bir takrorlaydigan bo'lsak, Alloh taolo u kishi haqida marhamat qilib aytdiki, mana Alloh taologa duo qilib, Robbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Parvardigoro, menga shunday bir mulk, shunday bir davlat berginki, mendan keyin hech qachon hech kimga bunday mulk nasib etmasin dedi. Va mana shu duosiga Alloh taolo bu duosini ijobat qildi. Va Sulaymon alayhissalomdan avval ham, u kishidan keyin ham bunday podshoh yer yuzida bo'lmaydi. Sababini o'tgan suhbatimizda ko'rib chiqdikki, Alloh taolo yer yuzida o'malaganki jonivor bo'lsa, Sulaymon alayhissalomga qo'shin qilib berdi. Hech qachon hech kimga bo'yinsunmagan va kelajakda ham bo'yinsunmaydigan jinlar toifasini Alloh taolo o'zini buyrug'i bilan bo'yinsundirib berdi. Sulaymon alayhissalomda qanday xizmati bo'ladigan bo'lsa, jinlar bu xizmatda qoyim bo'ldi. Ularning ichida quruvchilari, ovqat pishiruvchilari, hattoki dengizni tubiga sho'ng'ib, olmos yoki gavhar oltinlarni olib chiqadigan jinlar xizmatida bo'ldi. U kishining xizmatida shamollar bo'ldi. Va li Sulaymon ariha sifa guduha shahrun va rawahuha shahrda Alloh taolo marhamat qildi. Sulaymonga biz shunday bir shamollarni inom etdikki, uni uzunligi borishligi bir oy, kelishligi bir oylik bo'lgan uzun shamollari deyildi. Sulaymon alayhissalom shu shamolga buyursa, qayoqqa xohlasa aytgan joyga bulutni haydab yuborardi va ana shu joyga yomg'ir yog'dirardi. Albatta bu Alloh taoloning Sulaymon alayhissalomga bergan buyuk fazl marhamati edi. U kishiga faqat yomg'ir haydaydigan bulutlar emas, balki qattiq esadigan osif shamollarni ham Alloh taolo bo'yinsundirib bergan edi. Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga bergan ne'mati buyuk bo'ldi. Va shukr keltiruvchilardan biligini ko'rdik Sulaymon alayhissalomda. Sulaymon alayhissalomga berilgan mulkda mana aytdik, ana shu o'zini qo'shini bilan biror joyga borib bir jang qilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, ana shu yog'ochlardan biriktirilgan bir katta bir maydonga askarlarini chiqarar edi va shamolga buyurganda shamol ko'tarib u o'sha qo'shinni aytgan joyga olib borib yetib qo'yar edi. Bir oyda yetadigan masofaga bu qo'shin ertalab uchsa peshinda yetar edi, peshinda yo'lga chiqsa shomda qaytib kelar edi. Sulaymon alayhissalomga berilgan mo'jizalar buyuk bo'ldi. Alloh taolo kishiga vasalna lahu aynal qitr deb marhamat qiladi. Biz unga buloqdan, ya'ni mis oqib turadigan buloqni ato etdik dedi. Faraz qilaylik, buloq suv oqib o'tadi, chiqadi unda bizning oddiy buloqlarimizdan, lekin Sulaymon alayhissalomga berilgan buloq ichidan mis oqib chiqaradi. Alloh taolo kishiga qushlarning tillarini, hayvonlarning tillarini bilishi berilgan edi. Ya'ni bu kishining duosini Alloh taolo albatta ijobat qildiki, mendan keyin hech kimga berilmagan mulkni ato etgin dedi. U kishining vafoti ham insonlarga ibrat bo'ldi. Alloh taolo kishining vafot qilishligida ham odamlarga ibrat bo'lishini xohladida Sulaymon alayhissalom davrida yashayotgan odamlar jinlar bilan bir balolangan, ibtilolangan edi. Ya'ni jinlar g'aybni biladi degan e'tiqod ularda o'rtasida yurardi ba'zilar o'rtasida. Ya'ni g'aybni bilishlik faqat Alloh taoloning o'ziga xos bo'lgan ilm. Hech kim g'aybda, kelajakda nima bo'lishligini bilmaydi. Bilishi mumkin ham emas. Ana shu davrdagi odamlarda bu e'tiqodi, bu tushunchasi botilligi Sulaymon alayhissalomning vafotida ko'rindi. Mana aytdik, Sulaymon alayhissalom jinlarni qattiq ishlarda ishlatardi. Sulaymon alayhissalomga osiy bo'lgan jinlarni Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga shunday qudrat berdiki, ularni ikkisini bir-biriga bog'lab qo'yib, azoblashi quvvatini bergan edi. Bu Sulaymon alayhissalomga osiy bo'lsa, bu dunyodagi jazo shu edi, oxiratda albatta jahannamda kuyaradi ular. Demak, jinlar Sulaymon alayhissalomga Allohdan qo'rqqanligidan, jahannamdan qo'rqqanligidan itoat qilar edi. Ana shu shaharni tashqarisidagi og'ir toshlarni o'yib ishlatadigan joyda jinlar xizmatda turar edi. Sulaymon alayhissalom vaqti-vaqti bilan chiqib ularni muroqaba qilib, kuzatib turar edi.
Ana shu kuzatadigan kunlarning birida chiqdi. Jinlar Sulaymon alayhissalom ularni kuzatib turgan paytda dam olmasdan, tanaffussiz, tinimsiz harakat qilishib, mehnat qilishar edi. Chunki qo'rqishar edi. Jinlarni kuzatib turar ekan Sulaymon alayhissalom qo'liga asosini oldi, ikkala qo'lini kaftini tayoqqa qo'ydi va jag'ini kaftiga tayadi. Mana shunday holatda turganda Alloh taolo jonini qabz qildi. Ko'zi ochiq holatda, ana shunday turgan holatida vafot etdi. Lekin buni jinlar bilmadi. Jinlar bu narsani bilmadi-da, shu og'ir mehnatda davom etishaverdi. Hayron bo'lishdi. Bu davolmayapti-ya. O'tirmayapti-ya, ovqatlanmayapti-ya. Gumon bo'ldi o'lib qolganligiga jinlar, lekin borib uni tekshirgani botin ishonmadi. Va mana shu holatda 1 yil qolib ketdi Sulaymon alayhissalom. Sahih hadislarda keladi. 1 yil mana shunday turgan holatda jinlar tinimsiz mehnat qilib turdi. Sulaymon alayhissalomda xalifasi o'rinbosari keldi va Sulaymon alayhissalom vafot etganligini ko'rdida jinlar ishdan to'xtab qolmasligi uchun go'yoki tirik turgan Sulaymonga bir narsalarni quloqiga pichirlab ketadigan bo'ldi. Jinlar ishdan to'xtab qolmadi. 1 yil turdi. To Alloh taolo o'zi xohlagancha turdi va ana shu yerda hayvonlardan bo'lgan qurtlardan bir Alloh taolo buyruq berdi bandasiga. U asoni yeb, aso zaiflashib, sinib Sulaymon alayhissalom yiqilgandan keyingina jinlar Sulaymonni 1 yildan beri mayit ekanligini bilishdi. Alloh taolo aytadi, agar jinlar g'aybni bilganida mana shunday bir og'ir xor qiluvchi mehnatda davomiy suratda qolmagan bo'lardi deydi. Demak, bu Sulaymon alayhissalomda vafotidan jinlar emas, boshqa hech kim Alloh taoloning ilmi bo'lgan g'ayb ilm bilishligi mumkin emasligi kelib chiqadi. Bir odam kelajakda bilishligi, sizni kelajakda ad berishligi, hali ish yo'llaringizni ochib olishligi shunga o'xshagan narsani da'vo qilayotganda biz aniq bilaylik, bu kufur bu. Agar uni qo'lidan sizni ish yo'llaringizni ochib olish kelganda, unaqa qilib o'tirmas edi o'zi. O'zi yo'llari, ish yo'llari nima qilardi? Ochib olgan bo'lardi. Davud va Sulaymon alayhissalomlardan keyingi o'rinda keladigan bu qissa bu Uzayr alayhissalom. Mana bugungi suhbatimizni boshlaymiz. Bugun inshaalloh Alloh vaqtimizni yetkazib bersa Uzayr, Zakariyo va Yahyo alayhissalomlarning qissasini so'zlashgan bo'lamiz. Alloh taoloning karim bo'lgan nabiylaridan Uzayr alayhissalom. U kishini Alloh taolo bir qishloqqa payg'ambar qilib yubordi. Uzayr alayhissalom ana shu aytilgan qishloqqa borganda, u qishloqda xarob bo'lib ketganligi, u yerda hech kim yashamayotganligi, u qishloqda anchadan beri bora yashamasdan xarob bo'lib ketganligi, odam yo'q, na bir ekin tikib, na uylar bor, umuman tashlandiq bo'lib ketgan qishloqqa payg'ambar qilib yuborilganligini ko'rdida, hayron bo'ldi. Men kimni da'vat qilaman bu yerda? Alloh bu qishloqda tiriltirsa, meni umrim yetadimi bu qishloq obod bo'lguncha? Alloh qanday qilib tiriltiradi meni tirilik paytimda dedi-da anna yuhil avkallazi marra ala qaryatin va hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhi hadhihi llahu ba'da mautiha fa amatahu llahu miyatan. Alloh taolo kishini uxlayotganda jonini oldi. Eshagi bor edi, eshagi yuklagan matolari bor edi. Ana shu yotgan holda oyog'ini devorga suyagan holatda uxladi. Shu holatda Alloh taolo jonini oldi. Va 100 yildan keyin tiriltirdi. Uzayr alayhissalom nazarida bir choshgoh vaqtida ko'zini yumgan bo'lsa peshinda uyg'ongandek yoki peshinda uxlagan bo'lsa asrda uyg'ongandek chalik bo'ldi o'zi uchun. Uyg'ondi 100 yil turganligini bilmadi. Uyg'onganda qishloq obod bo'lib, odamlar kelib, o'sha gavjun bo'lib, tunoqata bir obod bo'lib turganligini ko'radi. Shunda Alloh taolo farishtani bir inson suratida jo'natadi-da aytadiki: "Qola kam labista?" "Ey Uzayr, qancha uxladim deb o'ylaysiz?" dedi. Uzayr alayhissalom aytdi: "Qola labistu yawman aw ba'da yawm." "Ha, bir kun uxlagandirman. Ha, ikki kun uxlagandirman. Uzoq uxlaganim yo'q," dedi. Farishta aytdi: "Qola bal labista mi'ata an." "100 yil uxladingiz," dedi. Tabiiy Uzayr alayhissalom bu narsaga ishonishiga oson bo'lmadi. Shunda farishta unga ishora qilib aytdiki: "Fanzur ila ta'amika va sharobika lam yatasanna." Alloh taoloning qudrati 100 yil burun qo'yib qo'ygan ovqati aynimaganida, sasimaganida shunday bir svejligicha turgan edi. Lekin uni ko'tarib turgan oldidagi eshak
o'lib chirib suvaylari jildlarini bir asarlari qolgan edi, yuklar yerga tushib qolgan edi. Vanzur ila himarika va linaj'alaka ayatan linnas. Vanzur ila idomi kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Alloha ala kulli shay'in qodir. Alloh taolo sizni insonlarga oyat, ibrat, mo'jiza qilishingni xoladi. Endi eshigingizga qarang dedi. Haqiqatan ana shu ovqatlarni oldida turgan eshigiga chirib, suvlarga yiqilib, chachilib ketgan holda yotar edi. 100 yilda nima bo'ladi bitta eshig bo'lsa? Ana shu holatga kelib qolgan edi. Qarab turing dedi, qanday qilib Alloh taolo bu suvni bir-biriga shakllantiradi va ustiga bir go'sht qoplaydi. Haqiqatan Uzar alayhisalom bu eshigiga qarab turganda suvlar yig'ilib shaklga keldi. O'zini haykaliga yig'ildi. Va uni ustiga go'sht undi, poylar, asablar, tomirlar hammasi ulandida, ko'zini oldida teri o'raldi va junlar o'sib, butun eshik komil bo'lgan oldida. Shunda aytdi: "Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Alloha ala kulli shay'in qodir." Men Alloh taolo har qanday ishga qodir ekanligiga albatta men guvohman, bu narsani men bildim dedi. Bu o'rinda mana ashobul kahf haqida bir eslab qo'ysak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Ana shu o'zlarini fojir bo'lgan, kofir bo'lgan qavmdan qochib, g'orga kirib ketgan paytda yigitlar uxladi. Innahum fitatun amanu va zidnahum huda. Albatta ular Allohga iymon keltirgan yigitlar edi. Biz ularning iymonini ziyoda qildik dedi. Uxlashdi, uyg'onib ular ham so'rashdi shu tushunday qilib. Labisna yawman aw ba'da yawm deydi. Qancha uxladi deganda bir kun yoki bir yarim kun dedi. Tortishib ketishdi. Mana ko'rdik ana shu o'tgan yil Ramazonda bu narsani 309 yil uxlashgan bo'ladi birodarlar. 309 Alloh taolo uchun hech narsa emas bu. Alloh taolo har narsaga qodir bo'lgan zot. Mana inshaalloh keyingi suhbatimizda Iso alayhissalom qissasini gaplashamiz. Iso alayhissalom ana shu Parvardigorning huzuriga ko'tarilib ketadigan kunda 11 ta havorisini oldiga g'usl qilib chiqdi. Hadislarda keladi, sochidan ana shu g'usl qilganligi alomatlari tomchilar tomib turar edi. Hur holatda chiqdi. Ashat aytadigan gapini gapirdi, tevaga chiqib ketdi Ravzanatul Baytdan. Hadislarda keladi, Iso tushganda sochidan tomchilar tom turganini ko'rasizlar deydi. Ya'ni ana shu boshidan suv quyib, insonda sochi qurib qolishi uchun qancha vaqt kerak bo'ladi? Ana shuncha ham vaqt bo'lmaydi. Iso alayhissalom chiqib ketganiga qancha bo'ldi? Alloh alam qancha? 2000 yildan o'tdi. Yana qancha yildan keyin tushadi, Alloh biladi. Lekin vaqt degan tushuncha siz bilan biz uchun qo'yilgan bir qonun. Alloh taoloning huzurida bunaqa o'lchov, bunaqa kech qolishlik, vaqt degan, qarishlik, yosharishlik degan narsa bo'lmaydi. Iso alayhissalom shunday tevaga chiqib tushgan bilan barobarlardi Iso alayhissalom uchun. Lekin bizga uchun necha ming yillar o'tib ketyapti. G'or sohiblari 309 yil qulab chiqyapti g'orda. Turishib, bir kun yoki ikki kun qulabmiz deydi. Abu Uzar alayhissalom 100 yil uxlab uyg'onib turib, bir kun uxladim yoki yarim kun uxladim deyapti. Birodarlar, 70 yil yashagan odamdan so'rasangiz, 5 minut yashaganga o'xshamaydi. Kim bu yerda nechida kelganligidan qat'i nazar orqasiga qaraydigan bo'lsa, tug'ilishi bor, dessati bor, maktabi bor, uylanishi bor, birinchi bolasi bor, hokazo nevarasi bor, to'yi bor, o'tgan umrini bir qator mulohaza qilib keladigan bo'lsa, bir 2 minutga ham 2 minut ham oshchalik qiladi. Shunday emasmi? Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi: "Ad-dunyo sa'a, faj'alha ta'a." Bu dunyo hayoti bamisoli 1 soatlik umr deydi. Shu 1 soatda ibodat o'tkazinglar deydi. Rivoyatlarda keladi, Nuh alayhissalom mana ular ming yillar yashagan xalqlar bo'lgan. Oxir zamonda shunday insonlar keladi. Ularda umri 60 yil, 70 yil bo'ladi deganda bir ayol eshitib turib, endi ming yillar yashaganlar bu. Agar o'shlardan birortasini ko'rganda aytardim, "Ey odamlar, bor yo'g'i 70 yil yashaysizlar ekan, bitta sajda bilan o'tkazib yuboringlar shu 70 yillarda" degan bo'lardim deydi. Ya'ni ular uchun 700 yil katta masofa bo'lsa, 1000 yil bizni 70 yilimizni hech qanchada bilmayapti. Rivoyatlarda keladi, Nuh alayhissalom 1000 yil yashagan bo'lsa, qancha dunyoda turdim deb o'ylaysiz desa, maroxonaning eshigidan kirib, nariga eshigidan chiqib ketdim degan ekan. Bu ming yil yashay. Biz endi shu eshigini uchagani ham ulgimasa kerak biz umrimiz. Ya'ni bu hozirgi atalib o'tilgan ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, bu dunyo hayoti ko'zni bir ochib yumguchalik bo'lgan muddat. Lekin shu muddatni Alloh taolaga ibodat bilan sarf qilib o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Modomiki biz mo'min ekanmiz. U kishini ko'z oldida mana aytdik, eshagi tirildi.
ovqatlar aynimay turgan edi va qishloqqa kirib aytdiki, ya'ni shu qishloqqa yuborilgandi Uzayr alayhissalom. Uzayrni tanisizlarmi deb so'radi. Ular ha, o'lib ketganiga 100 yil oldi, yo'qolganiga 100 yil, 100 yildan beri hech kim uni ko'rmaydi deganda, men Uzayrman dedi. Hech kim ishonmadi, qabul qilmadi. Shunda u kishini kimligini surishtirib aniqlashtirishganda 100 dan o'tgan bir kampirni topishdiki, Uzayrni tanir ekan u kampir. Ba'zi rivoyatlarda onasi edi deb aytilinadi. Ana shu kampirdan so'raganda alomatlarini aytib beradi. Uzayr nima deb, mana alomati bor, madaman alomati bor. Tekshirsa, Uzayr alayhissalom ekanligi aniq bo'ladi. Va ular Tavrotdan shu vaqtga kelib esdan chiqarib, zalolatga botgan bo'ladi. Uzayr alayhissalom boshqatdan ularga Tavrotni yangitdan o'rgatadi. Uzayr alayhissalomga Alloh taolodan bergan mo'jizasini ulug'ligidan yahudlar uni ulug'lashligi shu darajaga yetib bordiki, Qolatil yahudu Uzayr ibnulloh. Yahudilar Uzayr Allohning o'g'li deyishdi. Va qolatil nasoro Masih ibnulloh. Nasorolar Masih Allohning o'g'li deyishdi. Mana hozirgi kunda ham bu yahudlarda bor, bu Uzayr alayhissalomni muqaddaslashib, bular olihalardan, nasabi Allohga borib taqaladigan kishilardan deb olihalardan deb sanashadi bularni. Bu hozirgi kunda ham bor bularda bu narsa. Uzayr ibnulloh deyishadi ular. Nasroniylar Iso Xudoning o'g'li deyishadi. Bu narsani bilamiz biz. Lekin siz bilan biz yana bir narsani bilamizki, Qul huvallohu ahad, Allohu samad, lam yalid va lam yulad va lam yakun lahu kufuwan ahad. Ayting Muhammad alayhisalom Alloh birdir, Alloh hech qanday abi yo'qdir, tug'madi, tug'ilmadi, hech kim unga barobar emas. Uzayr alayhisalomning qissasi mana shundan iborat. Mana endi ikkita payg'ambarning qissasi, Zakariyo va Yahyo alayhissalomlar qissasini gaplashamiz. Uzayr alayhissalom o'tgandan keyin bir qancha bir muddat o'tdi, insonlar yana bir kufrga, yana zalolatga botdi. Alloh taolo bu safar solih kishilardan birini yubordi. Bu Imronning oilasidan bo'lgan kishilar. Oli Imron mana Qur'ondagi eng katta suralardan bittasi, Oli Imron, Imronning oilasi. Inna Alloha astafa Adama va Nuha va ala Ibrohima va ala Imron alal alamin zurriyatan ba'duha min ba'd vallohu vasiun alim. Qur'onda zikr qilingan Imron bu Davud alayhissalomni zurriyotidan edi. Imronni ikkita qizi bor edi. Maryam va Ashiya. Ashiya kattasi bo'ladi, Zakariyo alayhissalomni ayoli bo'ladi. Demak, Maryamning opasi Ashiya, opa singil. Shu ikki joyda bir eslab qolaylikki, Yahyo va Iso alayhissalomning qissasiga bevosita aloqasi bor bu narsani. Ashiya Imronning qizi, Maryamning opasi edi. Iso alayhissalomga kim bo'ladi? Xolasi bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana Isro va Miroj kechasida Alloh taoloning huzuriga ko'tarilganda aytadi: "Manartu ala ibnayya xola Yahya va Isa alayhissalom. Ikkita xolavatchani ko'rdim" deydi. Bu Yahyo va Isa alayhissalomlar. Mana aytdik, Yahyo va Isa alayhissalomlar opa singillarning bolalari bo'lgan. Bu qissa boshi Maryam onani tug'ilishligi bilan boshlanadi. Mana aytdik, Zakariyo Davud alayhissalom zurriyatidan, Zakariyo ibndan Sulaymon alayhissalom zurriyatidan deb aytib o'tiladi. Zakariyo Damashqda yashar edi. Umri bir 70 dan o'tgan paytda edi. Baytul Maqdisga ibodat uchun ular Damashqdan ko'chib kelgan bo'ladi. Kunlarning birida Imronning ayoli bir qush o'zini inida bolasiga ovqat berayotganligini ko'radi-da, bolaga bir mushtoq bo'ladi va Allohga duo qiladi. Iz qolat imrotu imrona robbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ya'ni Parvardigoro, agar sen menga farzand beradigan bo'lsang, albatta uni men seni yo'lingda nazr qilaman. Yahudilarda odat shunday ediki, agar ulardan bir o'g'il farzand tug'iladigan bo'lsa, Baytul Maqdisni xizmatiga olib borishar edi. Baytul Maqdisda ibodat qilgan rohiblar, ruhbonlari ana shu jijib o'g'il bolalarni olib, bitta yarimtasini olib o'zini kafilligiga olib tarbiya qiladi, o'qitardi. Toki kattaganda ilmli bo'lsin va Baytul Maqdisni obod qiladigan kishilardan bo'lsin. Falamma vada'atha qalat robbi inni vada'tuha unsa. Ya'ni nazr qilgan paytda o'g'il farzand bo'lishini kutgan edi. Chunki Baytul Maqdisga kim olib borishar edi? O'g'il bolalardi. Endi qiz tug'ib qo'ygandan keyin aytadi Parvardigora, men qiz tug'ib qo'ydim dedi.
Valaysa zakaru kal unsa. Erkek ayoldek bo'lmaydi. Ya'ni bu o'rinda erkek hech qachon ayoldaqa bo'lmaydi yoki ayol erkakdaqa bo'lmaydi deilganda Maryamning sha'nini yerga urishlik emas, balki bu ko'tarishlik. Ya'ni Alloh taolo har qanday o'g'ildan afzal bo'lgan Maryamni Alloh taolo Imron ayoliga ato etdi. Wallohu a'lamu bima wada'at wallohu a'lamu walaysa dhakaruka al-unsa wa inni sammaytuha Maryam wa inni a'udhuha bika wa zurriyyataha minash shaytonir rajim. Albatta men sendan Parvardigoro uni va zurriyotini shaytonning yomonligidan panoh berishingni so'rayman dedi. Mana Imom Buxoriy Ahmad Muslimlardan keltirilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladi. Kullu mauludi min bani adama yamassuhu shayton bi isba'ihi illa Maryam binti Imron va ibnu Haisa alayhissalom. Bu sahih hadis har bitta chaqaloq tug'ilar ekan dedi Rasululloh. Shayton unga bo'lgan g'azabidan, unga bo'lgan hiqdidan barmog'i bilan bolaga qo'lini tegizadi deydi barmog'ini. Shunda bolani bir qichqirib yig'lab yuborishligi shaytonning tegishligidan yig'lanadi deydi. Bu sahih hadis akalar. Faqat Maryam va uning o'g'li Isoga shayton qo'lini tegizmadi deydi. Nimaga endi yig'laydi deganda har xil o'zimizning bir tushunchalarimiz bor. Bosim ta'sir qiladi. Alloh xolam, lekin hadislar tinishicha ana shu shayton barmog'ini tegizgan paytda hasadidan, nafratidan. Shunda chaqaloqni yig'lashligi aytilmayapti. Chunki mana Maryamning onasi va inni oyidu habika va zurriyataha minash shayton rojim. Uni va zurriyotini shayton diyomaligidan sendan panoh so'rash, panoh berishingni so'rayman deganda Alloh taolo ijobat qildi va shayton Maryamga va Iso alayhisalomga qo'lini tegizmadi, yomonligini yetkaza olmadi. Imron, mana Maryamning otasi bo'lgan Imron Baytul Maqdisdagi eng katta rais bo'lgan ruhbonlar, rohiblardan edi. Ayoli eriga maslahat soldi. Ya'ni o'g'il bo'lganda nazr qilgan edim, endi qiz bo'lib qoldi. Endi nima qilamiz deganda eri aytdiki, modomiki nazr qilgan ekansan, albatta Baytul Maqdisga olib borib berishlik kerak dedi. Olib borganda ana shu rohiblarning odatiga ko'ra chaqaloqni bir rohib kafilligiga olish kerak edi, tarbiya qilishlikka. Maryamni hammasi o'zini kafilligiga, ana shu go'dalik, emizilik holatda olib borganda o'zini kafilligiga olishlikka rohiblar talashib qolishadi. Hamma holatda o'zini bir tarbiya qilishlikka. Zakariya alayhissalom mana aytdik, Imronning kuyov bolasi bo'layapti akalar. Ashyoni eriydi. Qattiq turib oldi, ya'ni men buni tarbiya qilaman deb. Lekin hech kim o'zini ixtiyor bilan berishni xohlamagan paytda aytishdiki, kelinglar, Allohdan bir yechim so'raymiz. Ularda odat shunday ediki, agar biror ishda kelishmay qolsa, talashib qolsa, ular Alloh taologa iltijo qiladi, Alloh taolo bir har xil ko'rinishda ularning mushkulasini hal qilib berishar edi. Qanday qilib hal qilamiz? Aytishdiki, hammamiz qo'limizdagi yog'och qalamlarimizni suvga oqizamiz. Suvga tashlaymiz, kimda mana shu qalamida bir alomat, kimning qalamida bir alomat belgi ko'rilsa, o'shunga bo'ladi Maryam. Kafolati deyildi. Haqiqatan qalamdan tashlashdi. Va ma kunta ladayhim yudhiquna aqlamahum ayyuhum yakfur Maryam va ma kunta ladayhim yaxtasimun. Qalamdan tashlatgan paytda hammani qalami suv bilan pastga qarab oqib ketdi, faqat Zakariya alayhissalomning qalami tevaga qarab oqdi. Bu Qur'onning mo'jizalaridan ediki, ey Muhammad alayhissalom deb Alloh taolo, siz ular husumatlashib bir bilan tortishib, qalamlarni suvga tashlayotgan paytda siz yo'q edingiz. Ya'ni tafsilotini mukammalligi bilan bayon qilib berishligi haqiqatan Qur'onda Allohning kitobi ekanligi yana bitta dalil edi. Fa'ambataha nabatan hasana va kaffalaha Zakariya. Alloh taolo u Maryamni chiroyli bir o'stirdi. Ambataha nabatan hasana degani tezda yetildi degani. O'zini tengqur qizlarga nisbatan yetilishligi tezroq bo'ldi. Agarlar Iso alayhissalomni tuqqan paytda Maryam onaning yoshi 15 ta bo'ladi. Sahih hadislarda kelgan. Maryam obida, oqila, zohida, siddiqa edi. Alloh taolo kishiga ko'p karomatlarni, marhamatlarni ato etdi. Kullama dakhala alayha Zakariya al-mihrob wajada 'indaha rizqo. Maryamga ana shu deylik, Baytul Maqdisdan bir xona ajratildi. Ibodat qiladigan mihrobida turganda qachoniki Zakariya kirsa, albatta oldida xilma-xil taomlar turar edi. Kafilligiga oldi degani yemog'i, ichmog'i Zakariyaning bo'yniga degani. Undan boshqa hech kim Maryamning oldiga kira olmaydi. Lekin Zakariya kirgan paytda xilma-xil noz ne'matlarni ko'radi.
Qala ya Maryamu anna laki hada. Qalat huwa min indillah. Ey Maryam, bu qayerdan keldi sizning oldingizga? Deganda aytadiki, bu Allohning huzuridan keldi deydi. Alloh taolay bergan karomat edi. Yozda yila topiladigan mevalar qishda turar edi oldida, qishda yiladigan mevalar yozda turar edi. Alloh taolo qodir zot. Alloh taoloni huzuridan tushar edi mana u kishini fazilat haqida aytadi. Va ummuhu siddiqa. Isoning onasi siddiqa edi. Mana aytdik, bu karomatlar Maryam alayhissalomga 15 yoshida berilgan edi. Inna Alloha yarzuqu man yasha bi g'ayri hisob. Alloh taolo Maryam alayhissalomni fazilat haqida aytadiki, inna Alloha astofaki va tahharaki va astofaki ala nisa'il alamin. Mana farishta Iso alayhissalom ruhini unga puflashga kelgan paytda aytadi, albatta Alloh taolo sizni pokladi va tanlab oldi. Yer yuzidagi hamma ayollarning ichidan bitta sizni tanlab oldi deyildi. Inna Alloha astofaki va tahharaki ala nisa'il alamin. Mal Masih ibn Maryam illa rasulun qalaqat qalat min qablihi rusul va ummuhu siddiqa. Iso kim? Iso o'zidan avvalgi o'tgan payg'ambarlar qatorida bir payg'ambar va uning onasi siddiqa. Mana Imom Buxoriy, Nasoiy, Termiziy, Ahmaddan keltirilgan hadisda rasul aytadi. Mana boshqa buningi darslarda aytganmiz, kamola minir rijali kafir dedi Rasululloh. Erkaklardan juda ko'pchiligi kamola darajasiga yetdi. Valam yakmul minan nisa illa arba. Payg'ambarlar, shahidlar, siddiqlar, nabiylar, sahobalar, erkaklardan juda ko'pchiligi komil inson bo'lib yetishdi. Faqat ayollardan to'rttasigina komila bo'ldi dedi payg'ambarimiz. Boshqa hadisda Xayrun nisa'il ard Maryam binti Imron, xayrun nisa'i Khadija binti Khuwaylid dedi boshqa hadisda. Yer yuzidagi yashagan ayollarning eng afzali Maryam binti Imron va yer yuzidagi ayollarning eng afzali Khadija binti Khuwaylid. To'rtta ayolni fazli haqida hadisda kelgan. Hasbuka min nisa'il alamin bi arba'a. Maryam binti Imron va Asiya zawjatu Fir'aun, va Khadija binti Khuwaylid va Fatima binti Muhammad. Agar bularda mana to'rttasi aytilindi, Allohning huzuridagi darajasini, balandligi va tartibi bilan aytadigan bo'lsak, albatta birinchi o'rinda Maryam binti Imron turadi. Ikkinchi o'rinda Fatima binti Muhammad. Uchinchi o'rinda Khadija binti Khuwaylid, to'rtinchi o'rinda Osiyo zavjati Fir'avn. Demak, mana shu aytilgan to'rtta komila bo'lgan ayollar ichidagi eng afzali ham kim? Maryam ona bo'lyapti. Maryamni mana shu 15 yechilgan paytda deyapmiz. Zakariya alayhissalom oldiga kirib, mevalarni ko'rib turib, farzandga mushtoq bo'ldida Zakariya alayhissalom duo qildi. Shunda yoshi bir 70 dan o'tgan paytida. Zikru rahmati robbika abdahu Zakariya iznada robbahu nida'an khafiya qala robbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayban wa lam akun bidu'aka robbi shaqiya. Parvardigoringiz Zakariyoni rahmatiga olganini bir zikr qiling. Vaqtiki Parvardigorga maxfiy nido qildi. Parvardigor, albatta meni endi suvagim bo'shadi, sochimi qorasidan ko'ra oq ko'proq bo'ldi. Parvardigor, seni menga beradigan marhamatingdan senga duo qilib noumid bo'lmaganman. Ya'ni qachon Zakariyo alayhissalom Allohga duo qilsa, albatta ijobat qilar edi. Ana shularda qatorda duo qilib so'rayapti. Va inni xiftul mawaliya min waroi va kanat imroti aqir fahabli min ladunka waliya. Men o'zimdan keyin qoladigan kishilar haqida qayg'uraman dedi. Ya'ni Zakariya alayhissalom o'zini zamonidagi yagona payg'ambar edi. O'zidan keyin qoladigan kishilarda axloqidan ko'ra bir xotirjam bo'lmasdi qalbi. Ya'ni Banu Isroilda ishini ana shu orqamda qolayotgan kishilar olib qoladigan bo'lsa, yana zalolatga botib ketadi degan maqsadda Allohdan so'rayapti, mendan keyin qoladigan solih zurriyotni bergin. Yarisuni va yarisu min ali Yaqub va ja'alhu robbi radiya. Meni merosxo'rim bo'ladi va oli Yaqubni, Yaqubning xonadoni merosxo'ri bo'ladi, Parvardigor o'zing bir rozi bo'lgan. Fastajabna lahu va habna lahu Yahya va aslahna lahu zawja. Bas Zakariyoni duosini Alloh ijobat qildi va ayolini isloh qildi. Mana shu isloh qildi ayolini deganda tug'mas bo'lgan deyiladi bitta rivoyatda. Alloh taoloning tug'adigan qildi. Ana shu kunda o'zida hayz ko'rdi va boshqa rivoyatda aslahna lahu zavja degani u Zakariyoda ayolini tili bir buzug'di.
Haq so'zlab ko'p gapirardi. Mana shu tilini isloq qildi deyiladi. Lekin ikkala rivoyat ham bor. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi g'ulamin ismihi Yahya lam naj'allahu min qablu samiya. Ey Zakariya, biz sizga Yahyo ismli farzandni ato etamiz. Biz ungacha hech kimni bu ism bilan nomlamagan edik. Yahyo degan ismni birodarlar Alloh taolo qo'ygan. Payg'ambari Zakariya alayhissalomni o'g'liga. Ya'ni tug'iladi, uni ismi Yahyo bo'ladi deydi. Ya'ni shu paytgacha u kishini ismdoshi, adashi bo'lgan emas. Lam najallahu min qablu samiya degani adashi yo'q degani. Yahyo. Qala robbi anna yakunu li g'ulamu va kanat imroti aqiron va qad balagtu min al-kibri atiya. Parvardigor qayerdan menga farzand bo'lsin? Axir yoshim bir joyga borgan bo'lsa, ayolim tug'maydigan bo'lsa, bu holat agar Ibrohim alayhissalomning qissasiga murojaat qiladigan bo'lsak, Ishoq alayhissalomning tug'ilishligini xabarini farishtalar olib kelgan paytda farishtalarga Ibrohim alayhissalom aytgan edi. Qala abashshirtumuni alam ammasan yalkibara bishabima tubashshirun. Qarib qolgandan keyin farzandli bo'lishim uchun xabarni beryapsizlarmi? Ha nima deyapsizlar dedi. Sora uni eshitib turganda bu gapni yuziga shunday urib aytdiki, qolat ya oilata aalidu va ana ajuz va hada bali shayxo inna hada la shayun ajib. Eshitadi eshitib turgan Soroni dedi, qarib shu yoshga kirganda to'xtatamanmi? Ha erim ham chol bo'lib qolgan bo'lsa, bu juda ajoyib ish oldi-yu bu. Bu kishi ham hayron bo'lgan edi. Yahyo Zakariya alayhissalomga Yahyoda tug'ilishiga xabar aytilganda u kishi ham hayron bo'lyapti. Qalu atajabina min amrillah rahmatullohi va barakatuhu alaykum ahlal bayt innahu hamidun majid. Parvardigoringizni ishiga ajablanasizmi ahli bayt dedi. Alloh taolo qodir zot. Hech kim Allohning rahmatidan noumid bo'lmasligi kerak birodarlar. Hech kim Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innalloha yaghfirudz-dzunuba jami'a. Alloh taolo bu bir rahmat bo'lgan siz bilan bizga bir ko'nimizni ko'taradigan aytdiki, o'zlarini nafslarini isrof qilib olgan bandalarim deyapti. Qarang, u bitta gunoh qilgan, ikkita gunoh emas, nafsini isrof qilib olgan bandalarim, meni rahmatimdan noumid bo'lmanglar. Alloh hamma gunohlarni kechiradi. Alloh g'afuru rohim bo'lgan zot deydi. Demak, hech kim hech kimni noumid qilishga haqqi yo'q va hech kim Alloh rahmatidan noumid bo'lishlikka ham haqqi yo'q. So'ralish kerak. 10 yilda bermadimi? 20 yilda beradi xolasa. Xolasa 50 yilda beradi, xolasa 70 yilda beryapti akalar. Alloh rahmatidan hech qachon ya'ni duo qilganimizda Alloh yo berar edi, mana to'rtta narsani aytganmiz. Banda Allohga duo qilsa, Alloh so'ragani berar ekan. Yo ikki barobar qilib berar ekan, yo so'raganchalik ziyondan to'sib qo'yar ekan, yoki oxiratga olib qo'yar ekan. Ulamolar mana shu inson duo qilganda albatta shu to'rtta ishdan bittasi bo'ladi deydi. Aytingchi, qaysinisidan musulmonga musulmon yutqizyapti, qaysinisidan? Hammasidan yutyapti. Bersa yutyapti, ikki bor qilib bersa yutyapti. So'raganchalik ziyondan Alloh saqlagan bo'lsa yutyapti, oxiratga ko'proq qo'yganmiz, yana yutyapti. Endi inson bir narsani so'rasa-yu, Alloh oxiratga olib qo'ygan bo'lsa, o'zining irodasi bilan. Ha shuncha yildan beri so'rayapman, Alloh bermadi desa, pishdi. Endi berilmaydi. Shuncha aytyapti, duo qilinglar, noumid bo'lmanglar, deyapti Alloh taolo. Qala kazalika qala robbuk hu alayya hayyin va qad xalaqtuka min qabli va lam taku shay'a. Ha 70 dan o'tgandan keyin farzandli bo'laman deb hayron bo'lyapsizmi? Ha yo'q bo'lgan paytingizda ham sizni Alloh yaratgan edi-yu, noldan. Endi qariganingizda sizdan bitta farzand tug'iladi desa, hayron bo'lyapsizmi deydi. Ya'ni yo'qni bor qilishlik bordan bor qilishdan ko'ra og'irroq u. Yo'qligingizni yaratgandek, ichingizdan bitta bir farzand chiqarsak hayron bo'lasizmi deydi. Qala robbi ja'alli aya qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Parvardigor shu duoim ijobat bo'lganligini, ana shu Yahyo mendan keyin Banu Isroil ustida bo'lishligini belgisini bergin, bir alomat ko'rsatgin deganda, sizning alomatingiz 3 kun odamlarga gapira olmay qolasiz dedi. Soppa-soq, tili ham joyida, aql hushi ham joyida, lekin Alloh taolo ana shu farzandni berganligini dalili sifatida belgi alomat 3 kun gapira olmaysiz dedi. Illa ramza, faqat shu ishora bilan, og'zini pichirlatishlik bilan gapiradigan bo'ldi odamlarga. Subhanalloh, Allohning qudrati, namoz o'qisa, tasbih aytsa, Allohning zikri qilsa tili ishlaydi. Odamga qarab gapirmoqchi bo'lsa, tili to'xtab qoladi.
Ва хуа қоимун юсалли фил михроби анна Аллоҳ юбаширука би Яҳя мусаддиқан би калиматин мин Аллоҳ ва сайидан ва хусура ва хасура ва набийя мин ас-солиҳин. Закария алайҳиссалом михробда намоз ўқиб турган пайтида фаришта келиб нидо қилди. Эй Закария, биз сизга Яҳё исмли ўзидан кейинги келадиган Аллоҳнинг калимасини тасдиқлоқчи бўлган фарзанди берамиз. Демак, Яҳё алайҳиссалом туғилади, пайғамбар бўлади, ундан кейин Аллоҳнинг калимаси келади. Ким бу? İsa. Her bitti paygambar, özüden keyingi keladigan paygambar da tasdiqlab kelgan. Tavrat'ta hem, İncil'de hem, Muhammed Aleyhisselam'ın kelishi şekilde haberler albatta bor. Fakat bunu Nasara Yahudiler bekitken, yok ki öcülüp taşışken. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem günlerde biri de, Hazreti Ömer kolu da, Tavrat'tan birisi varağı düşerip okuttur geldiğini gördü de, açıgı kep getti. Ey Hattab'da balası dedi. Meni paygambarlıginde haliyem gümaniz var mı dedi. Qasam Allohga agar mana shu sahifani egasi bo'lgan Musa tili bo'lganda menga ergashmasdan qo'ymasdi deydi. Hamma payg'ambarlar payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomning kelishi yerdagi xabarni o'zining qavmlari ummatlariga aytib o'tgan. Mana aytdik sayyid bo'ladi va hasur. Hasur deganda ba'zi kitoblarda hasur degani bu ayollarga yaramaydigan kasal degan noto'g'ri tushunchani berishar ekan. Bu payg'ambarlarga hech qachon yarashmaydigan, ularda shani haqida bunday so'zlashish mumkin bo'lmagan so'z. Hasur degani bu ayollarga qarashlikka qodir bo'lib turib, bu narsadan o'zini tiygan, o'zini ehtiyot qilgan deb aytiladi. Yahyo alayhissalom payg'ambar bo'lgan, u kishida noqislik bo'lishi mumkin emas. Ya Yahyo, xudil kitoba bi quvva va ataynahul hukma sabiyya. Biz Yahyoga yoshligida hukmni berdik deydi. Ya'ni go'dalik chog'ida hakim bo'lgan kishi. Ulamolar bu yerda hukm payg'ambarligimi yoki hikmatmi deganda ko'proq rojihroq bir rivoyatlar hikmat deyiladi. Yosh bolalik paytida hikmat egasi bo'lgan. 5 yoshar paytida o'sha ko'chada o'ynayotgan bolalar "Ey Yahyo, yuring birga o'ynaymiz" deganda 5 yoshar bola aytadiki, "Malillabi xuliqna. O'yinga yaralganimiz yo'q" degan ekan. 5 yaşar bola o'yinash uchun, o'yin uchun dunyoga kelganimiz yo'q deydi. Faqat pul topish uchun dunyoga kelganimiz yo'q, birodarlar. Shu yeb ichib odamlardan kam bo'lmasdan maqsadlar bor-ku. Maqsad bor. Nima deydi? Farzand qoldirsam, uy solsam, daraxt ekib qo'ysam deydi. Bu maqsad bu emas. Maqsad ibodat. Va man xalaqtul jinna val insa illa liya'budun dedi Alloh. Insonlarni ham jinlarni ham menga ibodat qilsin deb yaratdim deydi Alloh taolo. Bu kishi 5 yoshar mahalda o'ynagani kelganimiz yo'q. Biz uchun Alloh aytayapti, fa'atainahul hukma sabiyya. Go'dalik paytda u kishiga hikmatni ato etdik. Sal qimillab olinglar. Ko'zlar og'lashib ketyapti. Kelinglar, kelinglar. Sal وَحَنَانًا مِنْ لَدُنَّ وَزَكَاتًا وَكَانَ تَقِيًّا Alloh taolo Zakariyoga Alloh taolo rahmat qilib berdi Yahyo alayhissalomni. Va zakatan ularni pokladi, va kana taqiyya Yahyo alayhissalom taqvodor edi. Yana uch sifatlaridan va barron bi validay va lam yakun jabbanasi. Ota-onasiga nohayta mehribon edi. Davomini qaraylik. Va salamun alayhi yawma wulida va yawma yamut va yawma yub'asu hayya. Alloh taolo Yahyo alayhissalomga salom berdi. U Yahyo tug'iladigan kunda, o'ladigan kunda va tiriladigan kunda Allohning salomi bo'lsin. Alloh taolo nimaga mana shu uch holatni zikr qildi? Insonda eng Allohning rahmatiga muhtoj bo'ladigan eng zaif holati mana shu uchta holat. Tug'ilgan payti, o'layotgan payti va qabrdan boshqa holatlardan ko'ra mana shu uchta holatda Allohning rahmatiga ko'proq inson muhtoj bo'ladi, birodarlar. Tug'ilayotgan paytida Subhanalloh, Alloh taolo ota-onani qalbiga mehrni shunday joylab qo'yibdi, yig'lasa ham, kasal bo'lsa ham, uxlamasa ham farzandiga nima qiladi? Qaraydi. Lekin mehrni tevaga qodiyon qilmagan ekan. Men deyman, bolami? Bolam deydi bolasini. Suvni pastga qodiyon qilgan ekan, mehrni pastga yuradigan qilgan Alloh. Agar teskari qilib bo'lganda insoniyat qirilib ketmasmidi? Bola tishi og'rib uxlamayotganda uyqusi kelmaydi. Lekin ota-onasi shoriyatgan bo'lsa uyqusi kelaveradi. Shuning uchun Alloh taolo farzandiga mehribon bo'ldi nadi, ota-onangga mehribon bo'ldi. Chunki farzandga mehribonlikni Alloh taolo tabiatimizga joylab qo'ygan. Xohlasak ham to'ng'iz bolam opog'im
tipratgan yumshog'im. Hamma o'zini balasini yaxshi ko'raveradi, ablah bo'lsa ham, rasvo bo'lsa ham. Shuning uchun farzandiga mehribon bo'ldimadi Alloh taolo. Ota-onangga mehribon bo'l dedi. Demak, insonning tabiati yo'q bu narsa. Alloh taolo buyurdi bu narsani. Insonda eng Allohning rahmatiga muhtoj bo'ladigan holat tug'ilishlik payti, o'ladigan payti va qabrdan Alloh taolo mana shu paytda sizlarga rahmatini ato etgan bo'lsin. Amin. Rivoyatlarda keladi, Iso alayhissalom bilan Yahyo alayhissalom o'rtasi 3 oy bo'lgan birodarlar. Iso alayhissalom Yahyo alayhissalomdan 3 oydan keyin tug'ilgan. Ko'chada uchrashib qolishadi. Iso aytadi: "Menga ey Yahyo istig'for ayting, Alloh gunohimni kechirishini so'rang. Siz mendan yaxshiroqsiz" deydi Iso alayhissalom Yahyo alayhissalomga. Tavozuni qarang, kamtarlikni qarang. Yahyo alayhissalom aytadi: "Yo'q" deydi. "Siz menga istig'for ayting, siz mendan yaxshiroqsiz" deydi. Bizchi? Men albatta sendan yaxshiman. Bu tilimizda aytmasa ham ichimizda turadi. Ulamolar der ekan, qaysi odam taqvolik bo'la oladi desa, ro'parasida turgan odamni shu odam mendan ko'ra yaxshiroq bo'lsa kerak deb hayotda tura olsa, shu odam ine taqvolik bo'la olar ekan. Shu odam taqvolik emas. Shu odam taqvolik bo'lishlikka yarar ekan. Hali taqvolik emas. Bu kishilarda qarang bir-biriga bo'lgan bir muomalasini. Iso alayhissalom aytdi: "Yo'q, siz mendan yaxshisiz. Chunki men o'zimga o'zim salom aytganman. Fassalamu alayya, o'zimga salom bo'lsin" degan tug'ilgan kunda qaytariladigan. Sizga Alloh salom aytdi. Nima dedi? Va salamun alayhi yawma wulida va yawma yamutu va yawma yub'asu hayya. Yahyoga tug'iladigan kunida, vafot etadigan kunida va tiriladigan kunida meni salomim bo'lsin va Alloh taolo salomini shunday va'da qilib qo'ydi. O'shuncha aytayapti Iso alayhissalom. Siz mendan yaxshisiz deydi. Ha men nima deganman? O'zimga o'zim salom aytganman. Va salamu alayya, menga salom bo'lsin. Tug'iladigan kunimda, o'ladigan kunimda va qaytariladigan kunimda. Men o'zimga o'zim salom aytdim, Alloh sizga salom aytdi. Siz mendan yaxshiroqsiz dedi. Endi qaysimiz yaxshiroq? Albatta, Iso alayhissalom darajasi ulug'. Lekin bu gaplari Yahyo alayhissalomga aytgan bu so'zlari Iso alayhissalomning kamtarligi, tavozuligiga bir ishora bo'ladi. Ana shu o'rinda bir chiroyli bir she'r bor ekan. Valadatke ummuke bakiya mustasihan wannasu hawlaka yazhakuna surura fakhriz li nafsika an takuna idha bakau fi yawmi mautika zahikan masrura. Onang seni dunyoga yig'latib dunyoga keltirdi. Yig'lab kelding dunyoga, lekin atrofingdagilar xursand bo'lib kulishdi deydi kelganligingga. Endi haris bo'lgin, o'layotgan kuningda hamma yig'lab qolganda sen kulib ketishlikka harakat qilgin. Ne mulohaza qilib ko'raylik-da. Dunyoga yig'lab keldik hammamiz. Hamma xursand bo'ldi, kulishdi. Ha, o'g'il bo'pti deb bu yerda o'tirganlar hammasiga. Endi ketayotgan kunda hamma yig'laydi. O'sha kunda kulib ketishlikka harakat qilgan. Dunyoda haris bo'ldi. Boya aytgandek, dunyo bir soatlik hayot dedik. Ibodat qilsak kulib ketamiz oxiratga inshaalloh. Akalar, bu vatan nariyoqda. Musulmonning vatani jannat. Dunyodagi vatani shu yashayotgan joy bo'lsa, oxiratdagi vatani albatta jannat bo'ladi. Ana shu vatanga qaytayotgan inson qanday xursandchilik bilan borish kerak? Nabo hozirdan fojirni o'lishligi Allohdagi qaytishi qanday bo'ladi desa, xo'jayinidan qochib ketgan qulni tutib olib, olib kelishsa qanday xohlamasdan keladi deydi. Allohning oldiga fojir mana shunday qaytib borishini xohlamaydi. O'lim desa sen qo'rqib ketadi deydi. Endi solih banda Allohning oldiga borish qanaqa bo'ladi desa, o'zini ahlidan, oilasidan uzoqda hijronda yurgan kishi oilasiga qaytib kelganda qanaqa xursandchilik mushtoqlik bilan uyga qaytib boradi. Allohning mu'min bandasi Allohning oldiga shunday xursandchilik bilan qaytib boradi deydi. Savolni beraylik o'zimizga. Agar shu o'lim hozir kelib qolsa, xursand bo'lib ketamizmi yoki qo'rqib ketamizmi? Shoir shuni aytayapti. Tug'ilganingda yig'lab kelgansan, hamma kulgan xursand bo'lib. Endi ketayotganingda hamma yig'lab qayg'urganda, sen kulib ketadigan kishilardan bo'lgin deydi. Ma min ahad illa min valadi adam illa va qad ahta au hamma bi xatiya laysa Yahya ibn Zakariya va ma yanbag'i li ahadin an yaqula ana khayrun min Yunus ibn Matta. Payg'ambar alayhisalom aytadi, har odam bolasi borki xato qilgan yoki xato qilishni qasd qilgan, faqat Yahyo ibn Zakariya xato ham qilmagan, gunoh ham qilmagan deydi.
Kullu ibn Adama yati yawmal qiyama va lahu zambun illa ma kana min Yahya ibn Zakariya. Har bitta odam qiyomatda gunohi bo'ladi, faqat Yahyo ibn Zakariyoning gunohi. Bu sahih hadislarda keltirilgan. Gunohi nima ekan Yahyo alayhissalom? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalar o'tirishib payg'ambarlar haqida Musa kalimulloh, Iso ruhulloh, Odam safiyulloh deb turganda payg'ambarimiz kelib qoldi-da. Ayna shahid ibn shahid yalbasu vibro vabro va yakulu shajara mahofatadan. Ha, shahidni o'g'li shahid deb aytmaysizlarmi dedi. Dag'al kiyim kiyib, daraxtda ko'katlarni yegan gunoh qilishidan qo'rqib, Yahyoni zikr qilmaysizlarmi dedi. Shahidning o'g'li shahid deyilyapti. Yana payg'ambar u kishi. Odamlarni taomlarni har xil taomlarni yeb qo'ymas uchun daraxtda bakini yegan deyapti. Va kiyimida oddiy dag'al jundan bo'lgan kiyimlarni kiyib yurgan deydi. O'tib ketdi u kishilar ham. Ipek shoyiga o'ralgan poshalar ham o'tib ketdi. Bir soat deyildi birodarlar. O'sha bir soatda kim qanday yashagan bo'lsa shu bilan o'tib ketdi oxiratga. Yahyo alayhissalom tug'ilgandan 3 oydan keyin Iso alayhissalom dunyoga keldi. Zakariya va Yahyo alayhissalomlar Banu Isroilni Allohning diniga da'vat qilishar edi. O'sha paytlarda Banu Isroilni bir zolim, haddidan oshgan tog'iy poshsho boshqarar edi. U poshsho o'zi fojir tog'iy bo'lishiga qaramasdan odamlarning ko'ziga payg'ambarlarni hurmat qilishligini ko'rsatmoqchi bo'lar edi. Ular bilan maslahat qilmoqchiligini odamlarga ko'rsatishni xohlar edi. Lekin aslida umuman Allohning manhajiga yurishni xohlamas edi. Zohirida edi u faqat. Hurmat qilib qo'yishlik. Ana shu poshshodi jiyani bo'ladi, bir qiz bo'ladi, chiroyli qiz bo'ladi. Va zoniya bo'ladi, fohisha bo'ladi. O'zini amakisiga erga tegishlikka tamaga kirib qoladi. Poshshoda ayoli bo'laman, malika bo'laman degan narsa qalbiga kiradida, o'zini amakisiga turmushga chiqmoqchi bo'ladi. Va uni onasi ham shijoatlantirib turadi qizini. Lekin o'zini mahramiga, jiyaniga uylanishlik haromligi ana shu Zakariya Yahyo alayhissalomning shariatida ham bor edi. O'zlari bilardi bu nikoh haromligini, lekin Yahyo alayhissalomdan ular istisno olmoqchi bo'lib katta bir hadiyalar bilan, katta dunyo matolarini olib jo'natishadi. Ya'ni mana shu joyiga Yahyo nima qilib bersin? Istisno qilib bersin, yo'l top bersin deb jo'natadi. Yahyo alayhissalom odamlarga xitob qilib turib aytadi, bu harom deb e'lon qiladi. Endi avval indamasdan uylab olishligi mumkin bo'lsa ham, endi uylanishligi harom bo'ladi, xalq oldida bir fisq fujurligi oshkor bo'lib qoladi. Poshsho o'zini bu niyatidan qaytaradi, lekin bu qiz bu niyatdan qarshida xola, bu ta'madan hali qutulmagan bo'ladi. Va ana shu o'zlarini fahshga to'lgan tungi majlislarining birida poshsho oldi rasa raqsga tushib, o'zini xariyog'ini ko'rsatib, uni bir rag'batini oshirganda poshsho o'zini oldiga chaqirsa, yo'q deydi. Faqat uylansang sen bilan bo'laman deydi. Qana qilib uylanaman? Yahyo bu narsa harom dedi-yu. Yahyoni boshini menga ber, meni mahrim bo'ladi, keyin sen bilan birga bo'laman dedi. Shu vaqtda o'zida poshsho buyurdi, Yahyo alayhissalomni o'ldirib kelishlikdi. Askarlar boradi, Yahyo alayhissalomni namozda turgan paytda kallasini olishadi mehrobdan. Hadislarda kelar ekan, Yahyoning boshi Bag'iyning mahriga berilgan. Qoni jomga quyildi, boshi pandusga solib, poshshoda olib kelib qo'yilganda, ana shu fohishaga ana shu boshi mahr qilib berildi, keyin billa bo'ldi. Zakariya alayhissalom deb o'ldirishida quvvatlab harakat qilib olishadi. Zakariya alayhissalom rivoyatlarda kelgan ekan, zaif ekan, lekin bir-birini quvvatlab keladi. Qochib bir daraxtni oldiga borib buyuradi, daraxt ochilganda ichiga kirib oladi. Shayton shu yerda kelib turib etagidan ushlab tashqariga ozgina chiqarib qo'ydi. Bu zaif rivoyat, lekin aytyapmiz, boshqa sahih ma'lumot yo'q. Biri ikkinchisini quvvatlab keladigan zaif ma'lumotlar bor. Etagi chiqib qoladi daraxt ichidan. Odamlar askarlar istab topa olmasdan qaytmoqchi o'tirgan paytda iblis odam suratda kelib, "Hamo etagini ko'rmayapsizlarmi? Maroni ichiga bekin oldi sehri bilan. Aralanglar" dedi. Aralab Zakariya alayhissalom deb mana shu daraxt ichida shahid qilishadi. Alloh taoloni payg'ambarlarga bergan ibtilolarga e'tibor beraylik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, "Yubtalal mar'u ala qadari dinihi." Kishi iymoniga qarab dinini miqdoricha imtihonga uchratiladi dedi. Ya'ni bu kishilarda iymoni cho'qqida edi, ularda Allohga bo'lgan iymoni kuchligida, imtihon ham ularga kuchligi keldi. La yukallifullohu nafsan illa usaha.
Alloh taolo insonni toqati ko'tarmaydigan narsaga hech qachon taklif qilmaydi. U ikki payg'ambar mana shunday qatl qilindi. Xuddi shu davrda o'zida 3-chi payg'ambar tirigida. Bu Iso alayhissalom. Inshaalloh payg'ambarlar qissasini keyingi darsda mana shu Iso alayhissalomning qissasini aytishni va nihoyasiga yetkazgan bo'lamiz. Alloh xohlasa keyingi jumada Iso alayhissalom qissasi